O'zbekistonning 2018-yilda dunyoni tark etgan mashhurlari. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Obid Asomovning 14-dekabr kuni 55 yoshida to'satdan vafot etishi 2018-yilda hayotni tark etgan ko'plab mashhur insonlarni eslatdi. Repost nashri 2018-yilda vafot etgan o'zbekistonlik mashhur insonlarni xotirlaydi. Shuni mana bugun hozirda klientim bilan ko'rishib qoldim. Effekt juda ham zo'r bo'lgan ekan. Zo'rg'a ko'ndirdim videoga tushirishga. Hozir ko'ramiz. Aka, videoga qarab o'ringda. Salom. Bu soqolingiz qancha vaqtda shunaqa ahvolga keldi? 2-sini, xudo xolasi 2-sini yaqinda tugaydi. Hozir 2-sini. 2 oy surtdingiz, to'g'rimi? 2 oy surtdingiz. Ertaga 2 oy bo'ladi. Oldin bormidi, serandi yo'qmi yo'qmi? 3-ta 4-ta bor edi, 3-ta 4-ta. Lekin mana shu holga keldi, ikkitami? Hozir yana olmoqsiz-a? Xudo xolasi. Olmoqchi bo'lganingiz nima deysiz? Olmoqchi bo'lganlarga ishonali ekan, zo'r ekan, olinglar tavsiya qilamiz. Egaf yo'q, rahmat. Salomat bo'linglar. Aziz do'stlar, bizda soch va soqol chiqaradigandan tashqari yana bir oyda 10-15 kilogramga semirtiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, bo'y o'stiradigan narsalar ham bor. Shuhrat Abbosov, kinorejissyor. Vafot etgan sanasi 2018-yil 25-aprel. Mashhur o'zbek va sovet rejissyori Shuhrat Abbosov 25-aprel kuni 88 yoshida vafot etdi. 1982-1986 yillar mobaynida Abbosov O'zbek film kinostudiyasiga rahbarlik qilgan va O'zbekiston davlat va san'at va madaniyat institutida kafedra mudiri lavozimida ishlagan. Rejissyor hisobida 11 mashhur filmlar bor. Ular orasida Toshkent nol shahri va Sen yetim emassan. Husan Sharipov, aktyor, vafot etgan sanasi 25 iyun. Sovet va o'zbek aktyori Husan Sharipov 25 iyun kuni 80 yoshida kasallikdan vafot etdi. Sharipov 1937-yil 27-iyulda tug'ilgan. U Muqimiy nomidagi teatrda aktyor, keyinchalik uning direktori sifatida faoliyat yuritgan. U 3 yil davomida O'zbekiston teatrshunoslar ittifoqi raisi edi. 1991-yilda Sharipovga O'zbekiston xalq artisti unvoni, 1999-yilda Mehnat Shuhrati ordeni bilan topshirildi. Farangiz Rejametova, aktrisa, vafot etgan sanasi 20-iyul. Aktrisa Farangiz Rejametova fojiali hodisa oqibatida vafot etdi. 20-iyul kuni kechqurun uni 23 yoshli yigit Mercedes-Benz avtomobilida urib yubordi. Dahshatli halokat Toshkentda Abdulla Qodiriy va Mahatma Gandhi ko'chalari kesishmasida sodir bo'ldi. Farangiz 25 yoshda edi. Rejametova san'atkorlar oilasida tug'ilgan. Qizning onasi O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan aktrisa Fotima Rejametova, bobosi To'g'on Rejametov, O'zbekiston SSRda xizmat ko'rsatgan artist Farangiz Oyijon, Sehrli qalboqcha va Uy bekasi kabi film va seriallar orqali mashhur bo'lgan. Jamshid Kenjayev, sportchi, vafot etgan sanasi 11 avgust. MMA bo'yicha O'zbekiston chempioni Jamshid Kenjayev 8-9 avgust kunlari poytaxtning Aurum 898 tungi klubida sodir bo'lgan fojiali hodisa oqibatida fojiali tarzda vafot etdi. Sportchi pichoq bilan tungi klubga kirmoqchi bo'lgani uchun pichoqlandi. Kenjayev 25 yoshda edi. Sportchi O'zbekistonning Osiyo o'yinlari ishtirok etgan va MMA'dagi O'zbekiston chempioni bo'lgan. O'nlab xalqaro va milliy sport musobaqalarining g'olib va sovrindori. Uning o'limi bo'yicha tergov ishlari davom etmoqda. Aziza Niyozmetova, xonanda, vafot etgan sanasi 14 oktyabr. Taniqli o'zbek qo'shiqchisi Aziza Niyozmetova oktyabr o'rtalarida 46 yoshida vafot etdi. Ma'lum bo'lishicha, u uzoq vaqt davomida saraton kasalligi bilan kurashib, murakkab davo muolajalarini o'tagan. Ommaviy axborot vositalari bergan ma'lumotlarga ko'ra, u 1 yildan ortiq vaqt davomida Hindistonda davolangan, ammo kasallik rivojlanishda davom etgan. Aziza Niyozmetova 90-yillarda mashhur bo'lib, uning qo'shiqlari nafaqat o'zbek, balki yaqin sharq davlatlari orasida ham mashhur bo'lgan. Qo'shiqchining 4 nafar o'z va 2 nafar asrab bo'lgan farzandi qoldi. Bobur Komilov, jurnalist, vafot etgan sanasi 12 noyabr. Mashhur o'zbek jurnalisti 12 noyabr kuni vafot etdi. Mahalliy tomoshabinga Komilov Yoshlar telekanalida namoyish etilgan Davr dasturi orqali tanilgan. Uzoq vaqt davomida Komilov BMTning O'zbekistondagi vakolatxonasida matbuot kotibi lavozimida faoliyat yuritdi. U O'zbekistondagi birinchi ingliz tilida dasturlarni olib boruvchi boshlovchilardan edi. Komilovning o'limi haqida uning do'sti Shohira Hamroning xabaridan so'ng ma'lum bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, Komilov uzoq xastalik oqibatida vafot etgan. O'limidan bir necha kun oldin u davolanish uchun Turkiyaga ketgandi. Komilov 34 yoshda vafot etdi.
Oybek Odilov, aktyor, vafot etgan sanasi 10-dekabr. Aktyor va rejissyor Oybek Odilov 10-dekabr kuni uzoq xastalik tufayli vafot etdi. U rassom Inoham Odilovning o'g'li edi. Tomoshabinlarga Odilov o'zining ayol zoti serialidagi roli orqali yaxshi tanilgan. Anvar Qori Tursunov, vafot etgan sanasi 13-iyul. Anvar Qori Tursunov 1981-yil Toshkent Davlat universitetining filologiya fakultetini, 2001-yil Toshkent Islom institutini tamomlagan. Mehnat faoliyatini 1981-1984-yillarda Yoshlik jurnalida muharrir vazifasida boshlagan. So'ngra Fanlar akademiyasi ilmiy xodimi, Abdulla Qahhor uy muzeyi ilmiy xodimi, Yozuvchilar uyushmasi qoshidagi tarjima va adabiy aloqalar markazi, Sharq adabiyoti bo'yicha katta muharrir lavozimlarida faoliyat ko'rsatgan. Diniy sohadagi faoliyatini 1994-1999-yillarda Toshkent shahar Yashnobod tumanidagi Yangiobod masjidi imom xatibi sifatida boshlagan. 1999-yildan Toshkent shahar bosh imom xatibi va Hoji Ahror Valiy masjidi imom xatibi bo'lib ishlagan. 2015-yildan Minor masjidi bosh imom xatibi vazifasida faoliyat yuritib kelayotgan edi. Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Obid Asomov haqida biz bilgan va bilmaganlarimiz. O'zbekiston 24-da Obid Asomovning kelgusida amalga oshira olmagan rejalari, yutuqlari va qiziqchilik san'atidagi o'z maktabining o'rni haqida jurnalisti Dilshod Rahmatovaning maqolasi chop etildi. Maqola to'lig'icha beriladi. Obid Asomov o'zbek qiziqchilik san'atida o'z maktabini yaratgan qiziqchi edi. U bu san'atga o'zining uslubi bilan yonib kirib keldi. Avval boshdanoq birovga taqlid qilmadi. Birdan ko'zga tashlanib, xalq mehrini qozondi. Uning Obid A teatri tomoshalari, Obid show ko'rsatuvi o'z davrida xalqning eng sevimli tomoshalaridan edi. U qiziqchilik san'atiga millat uchun og'ir bo'lgan davrda keldi va ijtimoiy-iqtisodiy muammolar girdobida qolgan xalqning hayotiga biroz bo'lsa-da rang, yorug'lik olib kirdi. Buning uchun biz Obid Asomovdan minnatdor bo'lishimiz kerak. U sertashvish va serg'alva zamonda xalqini kuldirib, uni hayotdan muammolardan chalg'itdi. Eng og'ir davrlarda millat kulgiga ehtiyoj sezadi. Daho qiziqchilar, yumoristlar ham aynan serg'alva zamonda dunyoga keladi. Asomovning chekiga ham shunday taqdir tushgan ekan. O'tish davri va qiyinchiliklar zamonining timsoliga aylandi. Ayniqsa bugun abadiylik sari safar qilganda bu yaqqol anglanadi. Endi o'zining sevimli sohasini topib, bolalar uchun ajoyib multfilmlar yaratishga bel bog'laganda, ulkan-ulkan rejalar tuzib, ularni amalga oshirish uchun bor kuchini sarflashga kirishganda, afsuski, hayot yakuniga yetdi. Rizq tugal bo'lganda, hayot tugaydi, deb bitgan edi faylasuf. Afsus. Hukumat Obid Asomovga ishonch bildirib, o'zbek multiplikatsiyasining taqdirini ishonib topshirgan va yeng shimarib buyuk ishlarga chog'langan edi. U tanigan bilganlarning ma'lum qilishicha, bu sohaga u butun borlig'ini bag'ishlagan. Rejalari katta edi. Yirik saroylarda bolalarni yig'ib, filmlar taqdimotini o'tkazayotgan, endi bu tadbirlarni doimiy amalga oshirishga va'dalar bergan edi. Qiziqchi ko'p multfilmlarga ovoz berdi. Rassom sifatida chizilgan filmlarni yoqtirardi. Doim bolalar yonida turib, o'zi yaratgan filmlarni tomosha qilishni, ularning quvonchidan sevinib, ularga yoqmagan sahnalarni aniqlab, kelgusida bu kabi holatlarga yo'l qo'ymaslikni istardi. Ko'pincha qiziqchidan muammolar, kamchiliklar, illatlarni fosh etishni talab qilishadi. Ulardan shuni kutishadi. Bu ham kerakdir balki, lekin bu bir qadar eski fikr. Qiziqchi muammoni ochishi emas, kulgi orqali xalqning ko'nglini ko'tarishi, hayotini yengillashtirishi lozim. Qiziqchisiz ham hayotdan kamchilik va muammo qidirgan ko'p. Obid Asomov o'z davrida sahnaga shu maqsadda chiqqan va bunga erishgan ham edi. Qiziqchi dorosidagi dorbozga o'xshaydi. Birov hazilni yoqtiradi, birov esa yoqtirmaydi. Xalq orasida ularning gaplarini har xil talqin qiluvchilar ko'p. Obid Asomov ham shu kabi holatning qurboni bo'lib, ancha payt sahnadan uzoqlashdi. Lekin xalq unga sodiqligicha qoldi, uni unutmadi. Endi Obid Asomov bilan birga butun boshli davr ham tarixga aylanadi. Bir qarashda uning sahnadan ma'lum muddat uzoqlashganiga ko'nikkanday edik. Bilyapmizki, unday emas ekan. Biz uning qaytishini bilardik va kutardik. Va u qaytdi. Endi esa biroz og'ir. Axir biz uchun Obid Asomov degani faqat kulgu, quvnoqlik degani-da. Uning ismi sharfi aytilishi bilanoq har kimning yuziga tabassum yugurardi.
Bugun nima bo'lishidan qat'iy nazar shundayligicha qoladi. Bir vaqtning o'zida uni tanigan bilganlarning aytishicha, Obid Asomov hayotda o'ta jiddiy, mulohazali, og'ir bosiq inson bo'lgan. Ha, u butun quvonchini xalqqa ulashib, qayg'uni yuragiga yig'ib yurgan ekan. Biz esa bilmaganmiz. Uning o'zi ham bir necha bor sahnada turib, uni hech kim jiddiy qabul qilmasligini, hatto yosh bolalar ham uni sensirab Obid, Obid deb ortidan yugurishini biroz afsus bilan aytgan edi. Biz bilgan Obid Asomov aslida obraz edi. Uni bilgan, taniganlar shunday fikr bildirishadi. Endi aytsak bo'ladi. Obid Asomov o'ta jiddiy inson edi. Albatta, butun boshli davrni bir qiziqchiga bog'lash g'alati tuyuladi. Lekin Obid Asomov o'z davrining ajralmas bo'lagi edi. Endi u bilan birga qiziqcha yashagan davr ham tarixga aylanib, bizdan uzoqlashishi yanada tezlashadi. Yaxshi gam, yaxshi yana sutdim. Ikkoyga ta'sir qildi. Umuman yo'q edi soqolim. Soqolingiz umuman yo'q-da, o'sha. Hozir 1 oyda, 2 oyda qanchada bo'ldi hozir? 1.5 oy yaxshi bo'ldi mana shu. 1.5 oyda shu holatga keldi. Iloji bo'lsa bundan bir yaqinroqdan ko'rsatsang aka. Bo'ldi, rahmat aka. Sizlarga hammaga tavsiya qilasiz, shu ishonchli. Yaxshi ekanman. Bo'ldi, rahmat aka, sog' bo'ling. Aziz do'stlar, bizda soch va soqol chiqaradigandan tashqari yana bir oyda 10-15 kg ga semirtiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, bo'y o'stiradigan narsalar ham bor.